Ya bolle, dokonimizni ertalab 8:00 soat 9:00 kechqurungi soat 1:00 yopsa, klientlar kelib yotdi, sizlar ham kelinglar, bemalol kelsanglar bo'ladi, mana ishlar avjida ketyapti. Mana shunaqa mashinalarning ko'pligini ko'rsam, chano, kayf qilaman-da. Hozir ketyotdim, mashina olib chiqib otdim, probka yo'q ketib qoldi, o'shanga bitta video qilib oldim. Mana hozir hamma mashinani okalarga uslugini qilinyapti, hamma sharoit bor, bolalar, moyka, servisli, hadoy, madoy. Kassavar prav, masa prav, ana chip tuningchilar ham bor, libboy narsalar bor-da. Bizani ishxonamizni shunisi bilan odamlar kelib mazza qilib ketadi. Mana aytki klientlarga ajdanni kutadigan joylarni qilib qo'yamiz, supullat qilib qo'yamiz, vashi. Klientlar mazza qilib o'tirishadi. Hamma sharoitlar bor, bolalar, ishoninglar. Kelsanglar, prosta mazza qilasizlar. Bozorga surib chiqib o'tirgandan ko'ra mana avto tuning kelinglar. Aeroport joyimizni, Illaka kraska joyimizga ham borsanglar bo'ladi. Xudo xolasa, samilan qilib qo'yamiz, bolalar. Mana sekin ketdim.